Tushunmadim, shunda Yangi yilni masha ahvolda kutib oldilar, misallar? Siz yo'g'ingizda Yangi yil zo'r o'tyotgandi. Алкаш. Yo, алкаш bo'lib qolmagandirman, a? To'g'ri, ko'chadan ichib keldim. Sizlarni tabrikladim, xonaga kirib uxladim. Yo'q, kirib uxladingmi? Men senga aytaymi kecha nimalar qilganingni? Водка, пиво, водка, пиво. С днем рождения! Kim bu алкаш? Voy бля, yana ichib ketdi. U Jigar, ko'tara olmayapsan. Faqat gilamga emas. Sevganimni Sizdan ham afzal bilibman, oyijon. Olib boshini, нормальный mani hammasi. Чёткий mani hammasi. Yangi yilni stol ustiga закуска ham qo'ymagansan. Tovuq chiqardim микроволновка ga. A, zo'r qilsan, qachon pishadi? Kimdir tovuq qo'ygan ekan. Pishdi. Keyin siz xafa bo'lmasligingiz uchun mana zo'r sovg'a beraman. Bu eringizni sizdan bekitib yurgan telefoni bu. Hamma xiyonat mana shu telefon ichida. Qalay, sovg'a yoqdimi? Yangi yil bu. Kutilmagan qo'shiqlar, sizni sog'ingan qadrdon nigoh. Yangi yil. Shunaqa narsalar bo'lib ketdimi? Yangi yilinglar muborak bo'lsin, a? Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan.